Eng arzon Vodiy kanalida arzon narxda Chery Tiggo 7 Pro krossoveri. Mashina 2024-yil, 23, 22lardan emas, 2024 mashina, 63 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Kraskalari top toza qora rangda, all season ballonlar zo'r, archa ballonlar taqilgan, 360 kameralari, poroglari bor, salonlarini holati zo'r turibdi. Mana ko'ringlar. Zo'r. Чехол lari ham, кожа lari ham zo'r turibdi. 63 ming yurgan, monitorlarida videoregistrator bor ekan, беспроводный зарядчик lar, hamma narsa bor. Lyuklar ishlayapti, panorama lyuklari, 5 ta o'rindiqli krossover. Orqa bagajniklari ham электрический ochiladi. Propanlar установка qilingan, mashina kraskalari toza. Ikkita joyda arzimagan kichkina kosmetika joyi bor, xolos. Xo'p, buni panoramasi yo'q, haligi простой, anchagina arzon oqlarni ham 18 700 shunaqa sotishyapti. Bu panoramasi bor, undan ko'ra ancha qimmat, farqi ancha. O'zi avtosalonda borganlar biladi. Propanlari bor, rangi qorasi ham tiniq bo'lib turibdi. Ходовой roq qorasi. 19 500 dollarga ulgurib qolinglar, eng full pozitsiyasi. Telefon qilib baraka qilib.